erkak kishini avrati qaytdan qaytgacha degan savol bo'ldi avrat nima degani o'zi azizlar avrat bu uyat joy uyat joylarni ko'rsatishligini ko'rsatishlik harom bo'lgan a'zolarni avrat deyiladi uyat joy xudo taolo berkitgin bandam o'sha joylarni berkitgin deb buyurgan joylari avrat hisoblanadi erkak kishini avrati kindikni tagidan tizzani tagigacha berkitishlik farz bo'lgan azo berkitmasa inson gunohkor bo'ladi bo'laveradi degan inson iymonni berib qo'yadi shaytonga berib qo'yadi nimaga farzni inkor qilgan odam iymonnihu topshirib qo'yadi iymonni topshirib qo'ygan inson azizlar qilgan har <laughs> qancha ibodat itoati bo'lsa xafada bo'lib ketardi agar <laughs> o'sha e'tiqodda ketadigan bo'lsa jannatni yuzini ko'rmaydi hozir <laughs> ko'chaga chiqsangiz kap katta uylanadigan yigitlar sho'rtikda yuribdi hozir sho'rtikda tizzasi ko'rinib yuribdi uyat joy ko'rinib yuribdi ochiq oydin berkitishligi farz bo'lgan a'zolarni ochiq oydin ochib yurgan insonni azizlar rasulullohdan hadis borki ko'rsatguvchi ham avratini ko'rsatguvchi ham do'zaxda ko'rguvchi ham do'zaxda degan azizlar endi ommatan yuribdi birov bilan birovni ishi bo'lmad bemalol tizzasini kindigini ostini ochib yuribdimi balo ommatan keladi faqat o'sha avratini ochib turganga emas ommatan keladi agar bilib qo'yaylik o'g'lizmi nevarangizmi shunaqa qilib yuribdimi bekit mahkam turing bekitsin o'sha avratini avrat ochildi to bekilgunga qadar allohni la'nati yog'ilib turadi muhtaram jamoat shuni bilib qo'yaylik ha endi nevaram yoshda hech narsa bo'lmaydi hech narsa bo'ladi xudoni la'nati yog'ilib turadi tizza ochilib yuribdimi balog'atga yetgan nevarangiz o'g'lingiz tizzasi ochilib yuribdimi allohni la'nati yog'ilib turadi o'sha xonadonga ko'rgan ko'rib turib ishingiz bo'lmayaptimi ko'rgan ko'rguvchi ham do'zaxda deyapti rasululloh ko'rsatguvchi hamnozir ko'rguvchi ham ko'rsatguvchi ham do'zaxda ekan bu hazilakam narsa emas hozir kelyapmiz o'sha e, sportzaldan chiqib bemalol futbolkasini yechib yelkasiga tashlab kelishyapti kindigidan bir qarach pastda o'sha ochilib tezzasidan tevasi ochilib kelyapti bemalol kelyapti birov bilan birovni ishi yo'q azizlar bu harom amal azizlar bu narsaga ehtiyot bo'linglar qaytaringlar har kim o'zini nevarasini qaytarsin bitta xonadonni boshlig'i bormi opoqii o'sha территорyada farzand nevara chevarangizga qiyomat kuni mahsul so'ralasiz nima uchun nevarang o'g'ling tizzasini ochib yuribdi ko'rgan indamagansan deb qattiq e'tiob malomatga qolasiz azizlar bekitishlik sunnat yo mustahab narsa emas bekitishlik farz narsa xudo bekitgin dedi buni ochib yurdingizmi xudoni la'nati yog'iladi to bekitguningizga qadar ehtiyot bo'ling bu narsaga ha bo'laveradi dedi dindan chiqib qoladi nimaga xudo bekitdi yo'q bekitma bo'laveradi degan inson farzni inkor qilgan bo'lardi iymonni shunday topshirib qo'yadi iymonsiz insonga janoza ham buyurmaydi azizlar